Jamila, bo'ldi bo'ldi, keldim keldim. Voy o'rtoq, namuncha kech qolding. Uzr, meni kechir, ozgina ushlanib qoldim-da. Seni kutaverib qornim ochib ketdi. Voy uzr, shunaqa bo'lib qoldi-da. Aybimni yuvish uchun seni o'zim bugun mehmon qilaman. Maylimi? O, kun qayerdan chiqdi? Senga bir yangiligim bor. Tadam! Voy, qara, akamni uylantiryapmiz. Bu senga. Akamni uylantiryapmiz degin. Ha, yaqinda to'y. Shu to'y tashvishlari bilan yugur-yugur bo'lib ozgina kech qoldim-da. Keyin bilasanmi? Kecha to'yga kiyishga ko'ynoq topolmadim. Qancha magazinlarni aylandim. Agar bugun vaqting bo'lsa, ko'ynoq tanishga yordam berib bor. Xo'p, mayli, boraman. Voy, rahmat. Sen bo'lmasang nima qilardim, ha? Menga qara, akang o'zi kimga uylanyapti? Voy. Ismi Mamura. Bizni kollejda o'qigan. Sen ham taniysan, esla. Bittam ikkita kurs baland o'qigan. Voy, Jamila, eslagin. O'tgan yil o'qishi bitirib ketgan. Mamurachi? Menga qara. O'zi surishtirdinglarmi? Qanaqa qiz ekan? Ha, surishtirdik, gaplashdim. Samimiy, o'zimga o'xshagan qiz ekan. Akamlar kollejda meni bir ikkita olib ketgani kelganlarida bir-birini ko'rib, yaxshi ko'rib qolishibdi. Zora. Shunaqa degin. Dugonajon, bilasan, yaqin o'rtog'imsan. Seni menga o'xshab qiynalishingni xohlamayman. Voy. Bu nima degani? Meni boshimga tushganlarini bilasan. Kelinoyim yaxshi chiqmadilar. Menga tuhmat qilib har kun akam yordirardilar. O'zing ham bilasan-ku, juda ham qiynalganman. Seni boshingga tushishini istamayman. Voy, Jamila, qo'y senchi bu gaplarni. Sen vahimakash bo'lib qopsan, dugonajon. Hech qaysi kelin baribir qiz bo'lmaydi qaynonaga. Qayinsingilga esa el bo'lmaydi. Voy, qo'y senchi bunaqa gaplarni. Qarab tur, hali akang uylanishi bilan o'zgarib qoladi. Voy, Jamila, bo'ldi. Sen o'zingga pishiq bo'l xolos. Hamma gapni ham kelinga aytiverma. Men seni ogohlantirdim xolos. Xo'p, xo'p. Hammasini aytganingdek qilaman. Hozir bu narsa yeylik. Xo'p, mayli. Nima yeymiz? Qarab boring. Dadasi. Choydan ichib chaqigandirsiz. Rahmat. Oli. Uzumlar juda ham shirin bo'pti. Dadasi, to'yxonani borib ko'rib keldingizmi? Ha. Bugun bir 4-ta, 5-ta to'yxonani ko'rdik borib. Hozir to'y mavsumi. Hamma to'yxonalar band ekan. Lekin ana o'rtog'im Salim baraka topsin. Juda katta yordami tegdi. Tanishlari bor ekan. Yaxshi bitta to'yxonani gaplashib berdi. O'zimiz tumanda. Uyimizga ham yaqin. Lekin narxini ham juda ham chiroyli qilib berdi. Yaxshi, baraka topsin. Lekin haligi o'g'lingiz aytgan to'yxonani ham borib ko'rdingizmi? Ha. Uni ham borib ko'rdim. Ey, u to'yxonani narxiga ikkita to'y qilsam bo'ladi. O, kazo-kazola to'y qiladigan joy ekan. Endi o'g'lingiz to'yi o'sha to'yxonada bo'lishini juda ham xohlayapti-da. Xotin. Yoshlarga qo'yib bersang, juda ham ko'p narsalarni xohlashadi. To'g'rimi? Endi hamma to'yxona ham bir to'yxonada. Bir kunlik to'y o'tadi ketadi. Bekorga shuncha pul sarflaguncha ro'zg'orini kam ko'stiga sarflasak undan ham yaxshi bo'ladi. Xo'pmi? Hali to'ygacha qiladigan qancha ish bor o'zi. Uyni ta'mirlash kerak. Bundan keyin meni kira qilib topgan pulim nimaga ham yetardi xotin. Bolalarimiz bittasi talaba bo'lsa, bittasi repetitorga qatnasa. To'g'risini aytayman. To'yni boshlashga ozgina shoshilib qo'yding xotin. Voy.
Nimaga shoshilarkanmiz? Ha, o'g'lingiz eshitdingiz-ku? Ko'ngil qo'ygan qizga sovchilar kelyotgan ekan tanlaganiga. Endi qiz ham yaxshi qiz o'zi aslida. Ha, qo'ldan chiqmasin deyman-da dadasi. Va xudo o'zi yetkizadi, biz to'yni boshlaylik, yetkizadi. Mayli. Mayli, yaxshi kunlar bo'laversin. Ha. Yana bir gap. Fotiha to'yini o'tkizdik. Mayli, o'tdi, o'tdi. Lekin bitta to'y deb qilib yubordingiz-ku, onajon. Ram gapirasiz shuni. Ha, odam sal yo buyog'iga qarab ish qiladi-da, xotin. Ha, nimaga kerak shuncha latta putta, shuncha mato? Ha, shu pullarni sal tejab. Yoshlarga kerakli boshqa bu narsalarni olsang bo'lardi-ku. Undan keyin yotib yesang toch chidamaydi. Voy dada jonisi, o'sha kerakli narsalarga ishlatdim axir. Ha, to'ychilik shuda. Xalq nima qilsa, biz ham shuni qilamiz. Senchi xotin. Kimlarga dur taqlid qilyapsan hozir? Choydan quy. Undan keyin sal ko'rpanga qarab oyoq uzatgan xotinchi. Dabdabali to'y qilib shohin chiqadim. Yo o'sha to'yga kelganlar senga katta rahmat, yedik ichdik deb ketadim. Voy dadasi, bittagina o'g'limiz axir, bittagina. O'sha bittagina o'g'limizni uylantirib, keyin 5 yil, 10 yil qarz uzamizmi? Bu yoqni o'ylab ko'rdingmi? To'g'ri gap tuqqaningga yoqmaydi. Astagfirullah. Bor gapni gapiryapman-ku. Assalomu alaykum oyijon, dadajon, yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi keldingmi? Yaxshimisiz oyijon? Ha, rahmat. Yaxshi keldingmi qizim? Ha, dadajon. O'qishlaring yaxshimi? O'qishlarim yaxshi. Lekin hozir biroz qiyin mavzuga keldik. Lekin men juda ham yaxshi o'qiyapman. Barakalla qizim, barakalla. Ha, bilasizmi oyijon, dadajon, men bu yil albatta o'qishga kiraman. Voy, o'zim alanchi qizim o'rgilay. Niyating? Xudo xolasa. Xudo xolasa. Bugun sal kechroq qoldingmi qizim? Ha. Oyijon, ana bu Jamila dugonam bor-ku. Ha. U bilan darsdan keyin do'kon aylandik. Shunaqami? Akamning to'yiga shunaqa chiroyli ko'ylak ko'rdim, oyijon. Rostdan. Menga rossa yarashdi. Ko'rsataymi? Qani? Mana qarang. Qarang qanaqa chiroyli. Ha. Qarang dadajon, chiroyli, a? Ko'rdingizmi? Chiroyli. Rangini qarang. Ha, chiroyli, chiroyli. Shuni olaman, oyijon. Chiroyli. Narx qancha ekan? Qizim so'rading? So'radim. 250 dollar ekan. Sekin dadajon. Voy. Qizim, nimalar deyapsan? 250 mingmi? Yo'q, oyi. 250 dollar. Hozir 250 mingga ko'ylak bormi? Ana yana xarajat. Qizim. Hozir bundan arzonga ko'ylak yo'q, oyijon. Keyin ko'rdingiz-ku buni qanaqa chiroyliligini. Shuni olay, bitta bitta akamni to'yiga. Qizim, yaqinda bitta ko'ylak olib berdim-a? Juda ham chiroyli ko'ylak. Hali kiyganing ham yo'qdir usro. Shuni kiya qol. Juda ham yarashgan edi senga. Yo'q, oyijon. U ko'ylakni to'yga kiyib bo'lmaydi. Bo'lmasam sal arzonrog'ini tanlaganda, qizim. Ko'rib turibsan-ku, hali kelinoyinga tillalarini olganim yo'q. Qara, uylarimizni ta'miri hali bitgani yo'q. Bu ko'ylakni keyin albatta olib beraman. Oyi, qiziqmisiz? Bitta akamni to'yiga arzon narxdagi ko'ylakni kiyamanmi? Ha, qizim. Bo'lmasa, ertaga bozorga chiqamiz. Bozorni aylanib ko'ramiz, bo'ladimi? Yo'q. Ana Nafisa opam bor edi mahalladagi. Shularni ham uyiga yangi ko'ylaklar kelibdi. Balki kechroq chiqib ko'rib kelarmiz. Yo'q, oyi. Men o'sha ko'ylakni kiygim kelgandi. Bola qo'l sevara, bola qolsang-chi? Sevara. Hozir. Bor uzr.
Bu yamış hoşulgen de. Voy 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 voy. Ha? İrtalaptan keyfiyatın yok. Hafasan. Koy sorama. Sen bilen korgan konigimiz cüdeyim yok kandı. Uydugüle kımat deyip o bir iş mi yaptı? Keçe koşunumuz Nafis opanike çıkandık oyumla bilen. Onlar da her kıl konuyla borgen. Uşalardan bittesini menge o berip, bana şunu kiysen boladı dediler. O konuyunu korsen, hatta koça yem kiyip olmaydı. Kanakalı bunu tuyge kiyemem bilmeyim ben. Akır köyleye olamandı pul toplagen edin ko? Sorama. O buldu oyum kolumdan alıp, kelin bulmuşge tılla aldılar. Dadamlarım, hali mebel alışımız gerekti, beni umumaya eşitme yaptılar. Cemile, batakıda yuborgen şirinlikler, matalarını korgen indiydi. Menge kigendeyse pulu yokmuş bulanı. Sıkılma orta. Aytgandim ko'zing yozgina pishiqroq bo'lgan deb. Yura qol, qolganini men senga o'zim o'rgataman. Nima edi? Yura qol, yura qol, yur sen. Ya bu juda ham shirin chiqdi. Rahmat. Qizim, qo'lingiz dard ko'rmasin. Ovqatingiz juda ham mazali chiqdi. Rahmat. Juda ham shirin bo'pti. Rahmat qizim. Rahmat. Baraka top. Sağ bo'ling, xush qaringlar. Mana, buni ham ol. Qizim, qarash olasan? Yo'q, o'zlari qilyaptilar. Yo'q, o'zim ajoyib. Ramzan'ı erkeletip oluşkendi. Dadacan. O kızım. Menga pul berip turing. Nega? Dugonalarim bilan bitir oqshomiga bormoqchi edik. Kızım. Biroz sabır qiling, xo'pmi? Yo, bu yerga beradigan pullarim bor. To'ydan qarzdan chiqqanmiz kızım. Qarz berganlar hammasi mana endi so'rab kelishyapti. Üstü maşinanı hem tamırlatışım kere. Kelin yanında hem uyatlı bu meyli kızım. Ha? Doğru kızım. Hop, bu masa akasız berip durayım. Vay. Bazım gibi borçun şart mı? Yakında tuydum, maza kıvına deyin, ortalarıyım bana. Her hafta pul soruysan ha? Sabır kıl. Az yine vakti otsun, beremem şu pulu o zaman. Kızım. Hozir akaning imtihonlari boshlandi. O'shuncha uni hozir puli ham yo'q. Senga hech kim pul bermayman deyotgani yo'q. Dadang biroz sabr qiling deyaptilar. Akaning to'ydagi ko'ylagi hali yap-yangi turibdi. Shuni kiysang bo'lmaydimi? Oyi, men uni kiymayman. Biz do'konalarimiz bilan hammamiz bir xil rangda ko'ylak kiymoqchi edik. Hammasi bir xil kiysa, qayerdan chiqdi shu odat? Voy xudoim ey. Yo'q joydan bir nimalarni chiqarasizlar, jon qizim. Unaqa emas, oyi. Ular hammasi bir xil bo'lib o'tirsa, men bitta boshqacha bo'lsam, ustimdan kulishmaydimi, oyi? O'zi shuncha yilda bir martagina bitiruv oqshomini qilamiz. Hali yana vinetkaga ham pul yig'ishimiz kerak. Shu maktabni bitirishing ham bir dunyo g'avg'odi. Qizim, sen ham bizni tushungin. Senga pul bermaymiz, yotgan joyimiz yo'q. Sabr qiling deyapman. Nima qilayotgan bo'lsak, ona ikkimiz. Sizlar uchun qilyapmiz. Dadasi. Na. Ha, quyin qizim, quyin. Dadangizga ham qo'yib bering. Yo, bor choyim bor, rahmat. Kechqurunga nima ovqat endi? Nima xohlasanglar shu? Bir shirin qilib sho'rva qilib ber ota-onamga, bo'ldimi? Topa. Sevara. Labekini? Hali ki boya oqshom libosi kerak deganingizni eshitib qolgandim. Shunga mana buni ko'ringchi. Sizga yoqadi deb o'ylayman. Voy, buncha chiroyli ekan-a. Rostdan mengami? Sizga. Qarang, yarasharmikan?
Ha, yarashadi. Voy, rahmat kenaya. O'zi akam bilan dadamni qiynab qo'ydim deb o'ylanib o'tirdim, lekin ko'ylagim olishim kerak edi. Xuddi men orzu qilgandek ko'ylak ekan kenaya. Rahmat. Mayli, yaxshi kunlaringizga kiying. Endi hamma qizlardan chiroyli bo'lib beraman. Mayli, bo'lmasam darslaringizni qilavering, men xalal bermayman. Xo'p. Alo. Jamila, yaxshimisan? Ha, rahmat, yaxshi. Shoshma, bilasanmi nima bo'ldi? Kenaya, ha. Kenayim hozir xonamga kirib, o'zlarini chiroyli ko'ynaklarini menga sovg'a qilib bordilar. Ha, rostdan, rangi ham xuddi biz tanlaganimizdek, shunaqa chiroyli ko'rsang. Juda ham xursand bo'lib ketyapman, Jamila. Ha, demek boshlanibdi-da. Bitta ko'ylak berib, hammani ko'ziga yaxshi ko'rinadi. Bilib qo'y, hech qachon kelinoying opang deb bo'la olmaydi. Obbo, Jamila, qo'y sen-chi, yana boshladingmi? Kenayim hech ham bunaqa yomonga o'xshamaydilar. Ko'ylakni ko'rsang edi, hayratdan qotib qolarding. Xuddi biz xohlagandek ko'ylak. Ha, bo'pti, xayr, gaplashamiz. Sevaraxon, labbay. Shuni sal maydaroq to'g'rasiz bo'lmaydimi? Salatga bunaqa katta to'g'ralmaydi-ku. Xo'p, kenaya. Kecha ham qotgan nonlarni axlatga tashlab yuboribsiz, Sevaraxon. Bilasiz-ku, bu uvol. Uni qoqnoq qilib qo'ysak, sovqatlar bilan birga yerdik. Ta'mi ham juda ham mazali bo'ladi. Voy, qizlar, nima qilyapsizlar? Opa singildek bo'lib salat qilyapsizlarmi? Ha, oyjon. Ay, uy ishlariga bir ham chaqqangina kelinim bor, ey. Qanday yaxshi, bir ham xursand bo'ldim. Endi Sevaraga o'zingiz uncha-muncha ishlarni o'rgatasiz. Bu qizim o'qish bilan bo'lib, durustroq ovqat qilishni ham hali bilmaydi. Xo'pmi qizim? Bo'ladi, oyjon. Kenayini ham urgan bo'lgan. Siz xavotir olmang, o'zim yaxshilab o'rgatib qo'yaman. Baraka toping, ilohim. Mayli, bo'lmasam ovqatingizni tezlashtiringlar, xo'pmi? Mayli, bo'pti. Kenaya? Kenaya? Labbay, Sevaraxon. Oyim chaqiryaptilar, pastga tushing. Hozir. Avvallari akam menga shirinliklar olib kelardi. Mensiz ovqatlangiz ham kelmasdi. Endi esa setkani to'ldirib, sekingina xotinchasini oldiga kirib ketadi. Menga yoki oyimga bitta konfet ilinish esiga ham tushmaydi. Har mavsumda menga har xil kiyimlar olib berardilar. Endi esa doim puli tugagan bo'ladi. Repetitorga pul so'rasam, pulim yo'q degandi. Ishdan qaytishda bo'lsa, shokolad bilan ichimlik olib kelibdi. Hatto oyimni tug'ilgan kunlariga ham kechikib hech narsa olib kelmadilar. Avvallari oyim yoki dadamning tug'ilgan kunlari bo'lsa, bir hafta oldin tayyorgarlik ko'rardik. Akam yaxshigina o'zgargan. Hammasiga mana shu kelinoyim sababchi. Jamila bilib gapiribdi. Kenaya? Kenaya? Labbay, Sevaraxon. Bu nima qilganingiz, a? Oppoq koftamga dog' tekizibsiz-ku? Voy. Berinchi. Oy, Sevaraxon. Men rangli kiyimlar bilan birga solganimni bilmay qopman. Nimaga oq rangli koftam bilan boshqa rangli kiyimlar qo'shib yuvasiz? Qarang, nima qilib qo'yganingizni. Endi buni kiyib bo'ladimi, kenaya?
O'zi sizni to'yingiz xarajatlari deb birorta kiyim ololganim yo'q edi o'qishga. Borini ham yo'q qildingiz. Sevaraxon, kechiring, men o'zim boshqatdan yaxshilab yuvib beraman. Ketadi bu dog'lari. Kerak emas. Bundan keyin meni narsalarimga ruxsatsiz qo'lingizni uchun ham tekkizmang. Siz o'qishga tayyorlanishingiz kerak. Ortiqcha harakat qilmang deb o'zim yuvgandim. Rahmat, menga juda ham katta yordam qilibsiz. Buni yuvsa ketadi, Sevaraxon, ketadi. Ketmaydi. Voy, Sevaraxon, ovqatni hidi chiqib ketibdi-yu. Voy, kuyib ketganini qarang. Voy, Sevaraxon, bu nima qilganingiz? Qarang, ovqat kuyib ketibdi-yu. Shuncha masalliq uvol-ku. Telefoningizni qo'yib, ovqatga qarasangiz bo'lmaydimi? Siz-chi? Ko'p menga aql o'rgatmang. Men juda ham yaxshi bilaman. O'zi siz shu uyga kelganingizdan beri hamma narsa ostin-ustun bo'lib ketdi, bildingizmi? Qachon qarasa, aql o'rgatib bir balolani boshlab berasiz. O'zi bugun koftamni rasvo qilganingiz yetadi. O'zingiz-chi? Chaqqon ko'rsatib, meni oyimga yomonlashdan ham tap totmayapsiz. Kerak bo'lsa, ovqatingizga kelib o'zingiz qarang-da. Sevara, men oyjonga sizni qachon yomonladim? O'zingiz shu yerda turganingiz uchun ovqatni sharm topshirib ketgandim. Men faqat sizga yaxshi bo'lsin deb gapiryapman. Dadajon bilan akangiz falon pulga repetitor yollagan bo'lsalar, siz bo'lsa telefondan ortmaysiz. Yaqinda oliygohga kirish imtihonlari bo'ladi. Siz o'sha yerga kirib yuzingiz yorug' qiling deyapman-da. Men uchun nima yaxshi, nima yomonligini juda ham yaxshi bilaman. Siz hadib meni ishlarimga burningizni suqurmang uchun deysizmi? Alo. Alo. Yaxshimisan? Yaxshimisan, o'rto. Nima gaplar? Kayfiyating yaxshimi? Yo'q, yaxshimas. Tinchlikmi? Uf, Jamila, mana bu kenayim jonimga tegib ketdi, ishonasanmi? Nima ish qilsam, o'sha ishimga aralashaveradi, aralashaveradi. O'zimda uyimda bemalol yasholmaydigan bo'lib qoldim. Tavba qildim. Menga qara, akamni hamchi muomalasi umuman o'zgarib qolgan. Har doim biz bilan gaplashib o'tirardilar. Hozirchi keladilar, boshim og'riyapti, charchadim deb xonasiga kirib ketadilar. Uf, nima qilishni ham bilmay qoldim. Mana kecha bozorlik qilishga pulim yo'q, oyi deb turgan akam xotinini pizza yegisi kelsa, darrov muhayyo qildilar-da. Voy tavba. Senga aytgandim-ku, ko'rdingmi? Endi seni hamma bilan urushtirib chiqadi. Qilar ishni qilib, hamma aybni seni bo'yningga qo'yadi. Qarab tur, hali meni kelin oyimdek bo'lsa, aking seni ko'chaga quvishdan ham qaytmaydi. Voy. Qo'ysin-chi, Jamila, jonchalik emasdir. Lekin bilasanmi? Kenayim nuqul telefonda gaplashib o'tirganimda kelib aqllilik qiladilar. Nima meni ko'ra olmaydimi deyman-da. Obbo, endi shaxsiy ishlaring aralashmasa-da. Bo'sh kelma. O'rgatganlarim esingdami? Esimda. Xuddi shunday davom et. Xo'p. Bo'pti, bo'lmasa seni ham bezovta qildim. Bo'pti, mayli. Xo'p, mayli, ko'rishamiz, xo'p. Xayr, gaplashamiz. Hali shoshmay tur. Kuningni ko'rsataman seni. Olinglar. Ha, qizim? Shoshilma. Oyi, namcha sho'rba ovqat.
Yok. Ben yemeyemem buna kalkattı. Kızım, çay koyuvarayım. Oycan, dadacan keçiriler. Ben korkanımda buna kış olmazdı. Şunlar sakınmıydı kızım. Bok duradı şuna kaşı. Fakat kengi sefer itibarlı rab olayım, hop mu? Alma. Keçiriyor oycan. Açıkısı yok mu öyle kızım? Sen gene mi böyle, ne gibi bunu? Şura katıp kaldın, okuru yapaydı. Keneye, ha bu, menga aql o'rgatgandan ko'ra ovqatni yaxshi qilishni o'rgansangiz bo'lar ekan. Sevara, jim bo'l qizim. Ha to'g'ri-da oyi, shuncha ovqat isrof bo'ldi. Molam yemaydi endi. Ey! Nimalar deyapsan o'zingni o'zing? Sal o'ylab gapir gaplaringni. Ha nima? Agar shu ishni men qilganimda, hozir hammanglar urushgan bo'lar dinglar. Xotiningizda yonini olyapsiz. Bas qilinglar. Nima qiliq bu? Ey indamagan sari. Kim aytadi senlarni aka singil deb? Oxirgi paytda arzimagan narsadan it mushuk bo'lib janjal chiqaryapsizlar. Sizlarga shunaqa tarbiya beryapmiz. Ye? Indamagan sari. Dadang to'g'ri aytyaptilar. Juda ikkala o'yi haddingni oshyapsan. Dada o'yi kechiringlar. Men biroz qizishib ketdim. Sen ham, sen ham gaplaringni azgina o'ylab gapirsang, shunaqa gap so'zli bo'lmaydi. Nima qilasan? Hammani asabiylashtir. Bekordan bekor urushmasam kerak seni. Bo'ldi qilinglar. Bo'ldi. Bu ovqat azgina sho'r bo'lib qoldi. Nima bo'pti shunga? Choy quy, dadam bilan oyimga. Senga aytgandim-ku, ko'rdingmi? Endi seni hamma bilan urushtirib chiqadi. Qilar ishni qilib hamma aybni seni bo'yningga qo'yadi. Qarab tur, hali meni kelin oyimdek bo'lsa, aking seni ko'chaga qo'yishdan ham qaytmaydi. O'zi aytishadi-ku, hamma keldi, hamma keldi. To'g'rimi? To'yimiz lekin juda ham chiroyli bo'lgan ekan. Ochib yotir. Tushunmadim. Yarim kecha senga bekitilgan raqamdan kim qo'ng'iroq qilishi mumkin? Bilmasam. Ko'taringchi. Eshitdimi? Kim bu? Alo? Gapiring, alo? Soquvmisiz? Alo? Uzr, adashib tushibman. Adashib tushibman dedi. Mayli. Adamlarni qarasang, o'ynashlarim. Alo. Alo.
Gapir, eshityapman. Alo. Alo. Menga qara, nusxa. Agar yana bir marta qo'ng'iroq qiladigan bo'lsang, nomeringni topishga majbur bo'laman. Ana undan keyin xafa bo'lmang. Tushundingmi? Uzr aka. Shunday kayfiyatimiz ana. Buzdi. O'chirib qo'y bir necha daqiqaga. Assalomu alaykum, Kenaya. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Yo'q. Kelaman, sizga qarashib boraman. Yo'q, sizga bugun darslaringiz bor-ku. Choy ichib, darsingizga bora qoling. Bering, bularni men olib chiqaman. Mayli, olib bora qoling. Hozir choy damlab chiqaman. Xo'p, tezroq bo'ling. Xo'p. Xo'p, nima yangiliklar? Menda yangilik ko'p. Xo'p, kayfiyating zo'rga o'xshaydi. Sen aytganlaringni hammasini birin ketin qilyapman. Aha. Hozir akam bilan kenayimda o'rtalari ancha buzilib qolgan. Faqat shu oyim bilan kenayim o'rtasiga ozgina sovuqchilik tushirsam, keyin bu uyda kimni o'rni qayerdaligini bilib qo'yadi. Agar bilmasa, men o'zim unga ko'rsatib qo'yaman. Shunaqa qil, bo'shashma. O'zingni go'yoki mehribon singildek ko'rsat. Farishtadek ko'rsat. Bo'ldimi? Bo'ldi. Hozircha shumi? Hozircha shu. Bo'lmasa tezroq yur, o'qishga kech qolmaylik. Ha, do'stim, yaxshi, rahmat, zo'r hammasi. Qalaysan? Ishlar bo'layaptimi? Ha, hozir ishdan keldim men. Choy ichmoqchi edim. Chunma, nima? Nima kerak bo'lib qoldi senga men ayolimizmi? Tichlidanmi? Yo, sen savolimga javob ber. Bo'ldi qani, jo'natchi bir ko'ringlik. Ma'mura. Nima mamma? Ha? Nima burasan? Sen nima ishlatib yuribsan, ha? Hali men kelib kelib sendagi qizga uylandimmi? Farruh aka, tushunmadim, men buni bilmayman. Nimani tushunmayapsan? Nimani hamma narsani bilasan? Yurmamayapti. Bir soniya ham yashamaysan. Shundaymi? Farruh, to'xtab tur, namuncha paqir chaqirib qo'ysan, tinchlikmi? Nima qildi? Qo'y bor qo'lini. Nima bo'ldi? Oyi, ma'murasim nima? Qaysi? Ha? Nima bo'pti bu rasmga? Tekin o'qing, hamma narsaga tayyorman siz uchun. Men yozmagan. Xizmatlarni ham yozgan. Oyjon, men yozmagan. Mar hali kirib sendagi qizga uyladi. Ey, menga qara. Shoshmasdan tur. Faqat chaqirqim hamda o'tirib gaplashaylik. Nima qilganing bu? Ye, oyi. Qanaqa qilib bunaqa holatda gaplashasan, oyi? Men buni ko'rmayapman. Tushunmayapman. Tushunmayapman deysizmi, oyi? Qaray, yaxshilab o'qing. Hamma xizmatingizga tayyorman deb yozilgan-ku ona. Shish narsa qilmadim deyapti-ku axir. Bu meni pichoqsiz so'yganini bilasizmi? Men qanaqa bosh ko'tarib yuraman bu rasmdan keyin. Yurmayapti. Qo'y, o'tmasam. Hey. Yo'q, yurma. To'xta. Ketdi. Farruh. Borib, kelinimni olib kel. Ko'rding, uyam xullab qoldi. Bir nima desangizchi, dadasi? Men u ayolni ismini ham eshitish xolamayman, oyi. O'g'lim. Ma'mura hech ham unaqa kelinmas edi. To'g'ri.
Nahar, o'zing ko'rib, bilib, surishtirib, qolaversa siyob uylangansan o'g'lim. Ha, u kelin bo'lib tushgandan keyin xonadonimizga qancha foiz kirdi? To'g'ri aytasiz, dadasi. Biron marotaba bir yomon ish qilganini yoki yomon gapini eshitganimiz yo'q. Shuni ayting. Dada, unda meni ko'rganlarim nima edi, oyi? Aytinglar, o'zingizlar ham ko'rdinglar-ku ko'zingizlar bilan. Qanaqchi deyman bu narsaga? Hey, menga qara. Bu narsani shunda qo'yib bo'lar ekanmi, a? Biz shunda qo'yib qo'yar ekanmizmi? Men tog'anga aytdim. O'sha Telegram kanalga kirib, hamma yo'ni titisini chiqarib tekshirib ko'rdi. Kim bu e'lonni berganini hammasini bildi. Xotinini ko'ra olmaydigan birorta dugonasi bor. Ana o'shalarning ishi ekan. Kimligini aniqla olmabdi lekin. U xotinini nomidan boshqa bir odam qo'ygani aniq bo'ldi. Ishonmasang tog'ang bilan o'zing gaplashib ko'r. Bilib bilmasdan har xil gapni gapiraverasanmi, jon bola? O'g'lim. Sen tez borginda kelinni olib kel. Qancha tez bo'lsa shuncha yaxshi, xo'pmi? Menga qara. Tog'ang yolg'on gapirmaydi. U meni jigarim. Qolaversa, o'zi kelinimi bunday ishlar qilishiga ham umuman ishonmaganman. Ko'nglim sezadi axir, bolam. O'g'lim, nima gapligini surishtirmasdan, ha? Bilmasdan turib xotiningni haydab yubording. Shu bilan oila buzilib ketaversa, qanaqa bo'ladi, o'g'lim? Ha? Arzimagan narsa yo'q. Dadang to'ppa to'g'ri aytibdi. Yuraklarim siqilib ketdi, bolam. Yoshlik qilmagin. Borib darrov borib xotiningni olib kelgin. Shu arzimagan narsam dedi. Meni g'ururim. Ichim tur. Qaynanay. Alo. Assalomu alaykum, xuda. Yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Tinchmisizlar? Voy, shuni ayting, hozirgina Farruh bilan gaplashib o'tiruvdim. Borib kelinimni olib kelgin deb turuvdim. Endi aybga buyurmaysiz, xudajon. A bular yoshlik qilib, bir-birini tushunmasdan sammanga borib o'tirishibdi. Voy. Nimalar deyapsiz? Qachon? Voy, o'lmasam. Hozir o'zi yaxshimi? Xo'p, xo'p, xo'p. Xo'p, hozir yetib boramiz. Yo'q, yo'q, hozir albatta Farruh bilan boramiz. Xo'p, quda, xo'p, xo'p. Xo'p. Ha, tinchlik ekanmi? Voy, o'lmasam Farruh. Ko'rdingmi qilgan ishingni, a? Ko'rdingmi qilgan ishingni? Xotining siqilib asabiylashganidan kasalxonaga tushib qopti. Bolasi tushib qolish xavfi bor ekan. Xotini homilador ekan. Homilador deysizmi? Homilador ekan, homilador. Ahmoq bola, tur o'rningdan tezroq boraylik. Tur bolam, tur, tur, tur. Bora qolinglar. A, bo'loqo? Bora qolinglar. Ey xudo. Nimalar qilib qo'ydim? Meni kechiring, kennoyi. Meni kechiring, akajon. Men yoshlik qildim. Akamni, oyimni sizga mehribonchiligini ko'rib, ichim kuyib ketdi. Ularni sizdan qizg'ondim. Sizni noto'g'ri tushunibman. Siz bo'lsa, meni kamchiliklarimni to'g'irlashga uringan ekansiz. Sizni noto'g'ri tushunibman. Siz, men o'rtog'imni gapiga ishonib xato o'ylabman. Aslida siz judayam, judayam yaxshi ayolsiz. Kechirolsangiz, meni kechiring. Agar qaytib kelsangiz, boshqa hech qachon xafa qilmayman. Nimalar qilib qo'ydim? Ey xudo. O'zing meni kechir.